Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Shavkat Mirziyoyev oilasi bilan saylov uchastkasiga keldi. Bugun 24 oktyabr kuni O'zbekistonda prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. Ushbu jarayonga tongi soat 8 da start berilgan va kechki soat 20 gacha davom etadi. Liberal demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Shavkat Mirziyoyev Mirzo Ulug'bek tumani Alisher Navoiy mahallasidagi 59-chi saylov uchastkasiga tashrif buyurib, ovoz berish jarayonida ishtirok etdi. Mirziyoyevning 9 nafar oila a'zosi ham saylov uchastkasida bo'lib ovoz berishdi. Koreyada o'zbekistonliklar prezidentlik saylovida ishtirok etmoqda. Koreya poytaxti Seulda o'zbekistonlik saylovchilar prezidentlik saylovida ovoz bermoqda. Ma'lum qilinishicha, Koreya Respublikasida 2 saylov uchastkasi mavjud. Qayd etilishicha, saylovchilarga yanada qulaylik yaratish, ularning konstitutsiyaviy huquqini ta'minlash maqsadida 14 yirik shaharda muddatidan oldin ovoz berish punkti tashkil etilgandi. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston fuqarolari chet elda ovoz berishi uchun 49 ta mamlakatda 55 ta saylov uchastkasi va 316 ta qo'shma punkt faoliyat yuritmoqda. 19.86 million kishi saylovchilar ro'yxatiga kiritilgan. 14 ta okrug saylov komissiyasi tuzilgan. Mamlakatda rasman faoliyat ko'rsatayotgan 5 ta siyosiy partiya nomzodlari ro'yxatga olingan. Tojikiston mudofaa vazirligi Afg'onistondagi halokatli vaziyatni e'lon qildi. Afg'onistonda halokatli vaziyat yuzaga kelmoqda. Qonuniy va inklyuziv hukumatning yo'qligi, davlat hokimiyatining amaldagi mexanizmlari, inson huquqlarining muntazam ravishda buzilishi. Bu haqda Tojikiston mudofaa vaziri general-polkovnik Sherali Mirzo mashg'ulotlarning yopilish marosimida gapirdi. Afg'onistonda halokatli vaziyat yuzaga kelmoqda. Qonuniy va inklyuziv hukumatning yo'qligi, davlat hokimiyatining amaldagi mexanizmlari, inson huquqlarining muntazam ravishda buzilishi. Bu omillar Afg'onistonni gumanitar falokat yoqasiga olib keldi. Uning yanada mintaqadagi xavfsizlik va barqarorlikka jiddiy tahdid soladigan xalqaro terrorizm o'chog'iga aylanishiga xizmat qilmoqda degan u. Uning so'zlariga ko'ra, xalqaro koalitsiya qo'shinlarining Afg'oniston hududidan olib chiqib ketilishi va hukumat kuchlarining butun mamlakat hududi ustidan mustaqil nazoratni qo'lga kirita olmagani bilan bog'liq so'nggi oylarda sodir bo'lgan voqealar terrorchilik faolligini oshirishga, harbiy siyosiy vaziyatning butunlay tanazzulga uchrashiga olib keldi. Qashqadaryoda 1910 yilda tug'ilgan ayol ovoz berdi. Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Talishbey mahalla Qodirobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi 111 yoshli Dilorom Yo'ldoshova O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ishtirok etish uchun tumandagi 454-chi sonli saylov uchastkasiga bordi va o'zi munosib deb topgan nomzodga ovoz berdi. Dilorom Yo'ldoshova 1910 yil 1 iyulda Qodirobod qishlog'ida tug'ilgan. 111 yildan buyon shu yerda istiqomat qiladi. 2 jahon urushi dan 1 yil o'tib, otasi Egamberdi Suyarov vafot etgan. Dilorom momo hayotda ko'p qiyinchilik ko'rgan. Turmush o'rtog'i, ukasi va singillari, bir o'g'li hamda bir qizi vafot etgan. 2020 yilda prezidentimiz tomonidan Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Mehnat faoliyatini Kasbi tumanida qishloq xo'jaligi ishchisi sifatida boshlagan. 1980 yilda nafaqaga chiqqan. Yoshim o'tib, yurishda qiynalsam ham yurtimiz hayotidagi muhim siyosiy jarayonda ishtirok etish uchun saylov uchastkasiga borib ovoz berdim, deydi Dilorom momo. Nasib etsa, hali yana prezidentlik saylovlarida qatnashaman. Prezident saylovi. Moskvadagi elchixona oldida turna qator navbat paydo bo'ldi. Bugun 24 oktyabr kuni soat 8 dan O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi oldida prezidentlik saylovida ovoz berish istagidagi o'zbekistonliklar katta navbat hosil qildi. Diplomatik vakolatxona oldidagi manzara aks etgan video va fotolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Elchixona xodimlarining taxminiy hisobiga ko'ra 2000 chog'li o'zbekistonlik ovoz berish uchun kelgan. Qayd etilishicha, ovoz berish boshlanishidan avval elchixonada O'zbekiston madhiyasi yangragan. Ovoz berish jarayoni karantin qoidalariga amal qilgan holda o'tkazilyapti. Qozog'istonda o'zbekistonliklar prezident saylovida ovoz bermoqda. Qozog'istonning Olmaota shahrida va o'zbekistonlik saylovchilar prezidentlik saylovlarida faol ishtirok etmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Qozog'iston hududida O'zbekistonning Nur-Sulton, Olmaota va Aqtau shaharlaridagi diplomatik vakolatxonalarda saylov uchastkalari faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, barcha viloyatlarda qo'shma saylov komissiyalari ishlamoqda.